Umidjon akam mana ukalariga chiroyli qilib, muhtasham qilib uylar solib berdi. Tomlarini ochib yopib berdik. Umidjon aka, ishlarimiz ma'qul keldimi? Вообще zo'r gap yo'q aka. Sizni o'zi ham bilmayman, 5 oy, 6 oy kutdik. Oxiri ana Xudo xolasa kutganga yarasha natijasini ko'ryapmiz. Rahmat, sog' bo'linglar aka. Xizmat Bergan pulinglarga rozi bo'ling. Bergan osh tuzingizga rozi bo'ling. Bu muhim emas o'zi aslida. Aslida duoinglarni olishga keldik. Ko'ngillarni olishga. Duo qiling. Rahmat, sog' bo'linglar bolalar. Sidiqbek, siz ham bolalaringiz bilan sog' salomat bo'ling. Amin. Ishlaringga rozi bo'linglar. Ro'zmatjon shu uylarda o'nib, o'sib, to'ylar qilib, qo'shganlar qo'shaqayda baxtli bo'ldilar. Shu Ro'zmatjon ham mana bolalar bilan o'sha yerda xizmatlar qilib yuribdilar. Tez kunlarda mana tomlari yopilib qoldi, chiroyli bo'lib yopib berishdi ustalarimiz. Qo'shganlar bilan qo'shaqa baxtli bo'lasizlar ham. Hammalaringga rahmat. Rahmatga. Allohu akbar.